Assalomu alaykum azizlarim. Mana bugun sizlar bilan uchrashib turganimda yana xursandman. Bugun mana bizlarda juda ham sovuq, shu qishi sovuq kunlarida sizlar bilan qo'ziqorli sho'rva tayyorlaymiz. Bu juda ham oson va juda ham yoqimli. Mana shu hozirgi qo'ziqorli sho'rvani tayyorlashga kirishamiz. U tayyor holda mana shunaqa bo'ladi. Birgalikda qani ishni boshlaymiz, qani ketdik. Mana bugungi qo'ziqorli sho'rvamizga ketadigan mahsulotlarimiz bir de kichkina piyozni mayda to'g'rab oldim va bir dona kartoshka qirg'ichdan chiqarildi. Kichkina sabzini ham qirg'ichdan chiqardim. Mana bu yerda shu taxminan 300 gramcha nima qo'ziqorin va shunaqa bir stakanda mana shunaqa stakanda hozir ko'rsataman sut va 2 ta osh qoshiqda un olamiz. Qo'ziqorinni farqi yo'q. Bilaman O'zbekistonda har xil qo'ziqorinlar bor. Bu sho'rvani tayyorlash uchun farqi yo'q qanaqa qo'ziqorin olasiz. Faqat shu sveji, ya'ni sog' bo'lsa bo'ldi, toza bo'lsa bo'ldi. Va hozir birinchi qiladigan ishimiz mana shu piyozni, kartoshkani va sabzini qovurishdan boshlaymiz. Qani ketdik. Mana hozir tavani yoqdim va men shu tavaga 2 ta osh qoshiqda yog' solaman. Ya'ni hozir mana shunaqa solamiz. Mana shunday qilib. Men salatni yog'oldim. Mana shunaqa qilib hozir 2 qoshiq yog'ni soldik va past olovda piyozimizni qovuramiz. Hozir birinchi qiladigan ishimiz mana piyozni soldik. Va piyoz yumshaguncha qovuramiz. Keyin unga sabzi bilan kartoshka qo'shamiz. Piyozimiz qizarishi shart emas. Ozgina yumshasa bo'ldi. Mana hozir men unga kartoshka soldim. Qirg'ichdan chiqarilgan va mana shu sabzini ham soldim. Va hozir hammasini birgalikda sekin astalik bilan qovuramiz yana. Mana sabzimiz bilan kartoshka piyoz qovurilyapti. Hozir bunga boyga qo'ziqorinni mayda kubikda qilib to'rib, buni ham hozir shu yerga qo'shib, birgalikda hammasini qovuramiz. Mana shunday qilib aralashtirib. Boya aytgandek, qo'ziqorinni men bu yerda mana shu shampinyon bu yerda arzon. Siz u yerda qanday qo'ziqorin bo'lsa, o'zingizga yoqqan qo'ziqorinni olib tayyorlashingiz mumkin. Mana hozir buni ham biroz qovuramiz va bunga keyin 2 qoshiq unni qo'shib yana qovurishni davom ettiramiz. Hozir mana shu qo'ziqorinni past olovda qovuramiz. Qovurish davomida mana shu qo'ziqorinni o'zini suvi chiqadi va shu suvini biroz qarab turishimiz kerak. Sal suvi ko'paygandan keyin unni solsak, mana shu suvda un qovuriladi. Mana qaranglar, hozir suvi ozgina chiqdi. Menda shu yerda mana shunaqa quritilgan sarimsoq bor, shundan ozgina sepaman, ozgina, juda ham ozgina va unni solib qovurishni davom ettiramiz. Shu qovurilganimizga mana shu boyagi bir stakandagi sutni solamiz. Va endi biroz qaynab chiqishini qo'yamiz. Mana sut qaynayapti va men unga hozir suv qo'shaman. Va qaynashni davom ettiramiz. Shunday yaxshilab aralashtiramiz. Va men menimcha hozir bu masalliqni, sho'rvani kastrulkaga solaman. Chunki sho'rvamiz sal sho'rva bo'lishi kerak. Hozir sho'rvamiz yana mazaliroq chiqish uchun mana men hozir shu yerda ozgina mana qarang, bir juda ham kichkinagina sariyog' va boyagi qo'ziqorindan ozgina olib qoldim. Hozir mana shu sariyog'da shu qo'ziqorinni qovurib yuboraman, kattaroq kattaroq qilib va sho'rvaga qo'shib yuboraman. Bu sho'rvamizga yana ham ajoyib bir maza, ajoyib ta'm beradi.
Mana shu uramiz qaynayapti, past olovda. Va mana bu yerda shu uramizda qo'ziqorin mayda to'ralgan. Bu yerda men kattaroq-kattaroq qilib to'radim bu qo'ziqorinni. Ya'ni shu uramizda sho'rva ichganda shu qo'ziqorin bilinib tursin deb. Va buni mana hozir tayoqda qovuryapman. Suvi sal qochgandan keyin sho'rvaga qo'shib yuboraman. Mana shu qaynayotgan shu uramizga hozir mana shu qovurilgan qo'ziqorinni qo'shamiz. Ana shunday. Yani şu şorbamızın içerkenimizde katta katta kuzu karılar bölünüp duradı. Ve aylantırıp endi bunga tabge kora tuz ve murç sepamız. Bana şorbamız kaynı yaptı. Lekin bu şorbanın yana en mazali rabulü için bunun yana bitti bir sekreti var. Bu hazır bana hazma aytaman. Albatta şunu kılsanız şorba juda mazali çıkadı. Bana şu yerde men de suyuk kaymağı var. Bana şu kaymağdan şu 2-3 kaşık aldım ve şunu koşamam hazır. Ana shunday qilib. Mana e'tibor bering, sho'rvamizni rangi o'zgardi, chunki boyagi sutda ozgina xira edi va mana shu qaymoqdan keyin oppoqqina bo'ldi va boyagi un, sut, qaymoq quyilgan, mana qarang. Mana qanaqa quyuq. Va buni hozir ozgina qaynatamiz. Keyin ustiga ko'katlarni suzib ichib ko'ramiz. Sizlarga yana bir narsani aytishim kerak. Mana shu sho'rvani tayyorlayotganda oshxonaga shunaqa bir yoqimli hid chiqadi. Tayyorlamasdan oldin ishtahalaringiz ochilib ketadi. Mana qarang, mana shu tayyorlagan sho'rva bu shunaqa sho'rva. Endi katta kosada ichmaysiz, albatta kichkina kosachalarda ichasiz va albatta shu 5-6 kishiga yetadigan sho'rva bo'ldi. Mana shunaqa gaplar. 10-15 minut sho'rva qaynadi va buni mana qarang, mana milt-milt-milt qilyapti. Men buni o'chirdim va qopqog'ini yopib, biroz shu o'zini sho'rvani o'z holiga qo'yaman. U yana ham yaxshi mazaliroq bo'ladi. Mana sho'rvamiz ham tayyor bo'ldi. Va bu sho'rvani suzgandan keyin men ustiga ozgina ko'kat sepdim va uyingizda bor bo'lsa, mana bu qizil bolgarskiy soldim, ozgina bu ham ta'm beradi va kichkina non qotirdim. Shu chunki bu sho'rva bilan shu ozgina qotgan non juda ham mazali chiqadi. Shart emas shunaqa non bo'lishi, qanaqa non bo'lsa ham. Va mana hozir birgalikda ichamiz. O'ylayman, bu qilingan sho'rva sizlarga albatta yoqadi deb o'ylayman. Tayyorlab ko'ringlar, ko'rishguncha xayr.